ایمانلی انسان وطن sevadi. انسانی با ایمان وطن را دوست می‌دارد. وطن آن مکانی که خونی ناف ریخته است. میگوید یکی از همصحبتان ما که از دهه دوردستترین تاجیکستان که هم با ازبکستان و هم با قرقیزستان هم سرحد است. در این دهه نفر قصر فرهنگ ساخته است، نفر پول، نفران مبلغ جمع آورده کوچه ها را تعمیر کردند، آب برآوردند. با گفته مسئولان سالهای آخر مردم بیشتر به کارهای آبادی دست میزند. صاحبکار قاسموف مراد جان یک کلوب دهه، یک دو آشیانه، 150 نشست مجلسگاهی تشکیل کرده ساخته داده شده است. در جای همین بنای ما حاضر ایستادگی با راه حشر یک چایخانه ساختگی شدگی بود. همون چایخانه همچون چایخانه، کینا، تئاتر و ثانی همچون کلوب استفاده برده آمدیم. با گفته مسئولان بینای پیشینه را صاحبکار با تندر خریداری میکند و آن را ویران کرده به جایش بینای نو ساخته دوباره به دولت تحفه میکند. تشبوس صاحبکار مراد جان قاسموف یک بینای نو ساخته دادن به وعده دادن و همین جای سر کرده ویران کرده استاده گرفته از جاش به همین حاضره دید استادگی بنا بود کرده دادن. با قریبی وزیر فرهنگ زلفیه دولتزاده تشریف آوردن و همین بنای دیده خرسند شده. محفل های تشکیل کنیتان اینجا و مردم را جلب کنیتان گفته برفتن. و گفته مسئولان سالهای آخر در دهه مذکور کارهای خیر و سخاوت زیاد شده ایستاده است و اکثر کمک‌های مالی از حساب مهاجرانی مهنتی است. Mana qishlog'imizda 3 ta maktabimiz bor. O'sha maktablarimizda mana oldingi holatlarni hozir hisobga olsak, juda ham o'zgarishlar ko'p bo'ldi. Xayr ehsonlar tufayli mana shu 39-o'rta maktabida bolalar bog'chasi, sport maydonchasi qurildi. Mana 54-maktabda qurildi. Mana o'zimizning jamoatdagi Dahana maktabida ham ko'p obodonchiliklar bo'ldi. U yerga yigitlar suv chiqarib berishdi. 5 yil oldin mana shu ko'prigimizda aholi nihoyatda og'ir edi. Mana shu ko'rayotgan serahat nihoyatda katta sel keladi bu yerda. Tabiiy nima bo'ladi, katta sel keladi. O'shanga o'sha sel avariy holatga olib kelgandi. Shahardan Saidaminzoda Sahillo sohibkorni nimasida bevosita shahar raisining ishtirokida mana shu ko'prikni kelib ko'rishdi. Mana shu yerda qilikon bo'ldik. Mahalladan hasharchi tashkil qilib 90 kun mobaynida shu ko'prikni bitirib mana shu holatga keldik. Mana shu ko'prik mahalla yurtimiz uchun nihoyatda zarurdir. Mana bu qishlog'imizda obodonchiligi mana shu oxirgi bir 10 yil desam ham bo'ladi. Qishlog'imizda juda katta o'zgarishlar bo'lib ketdi. Mana hozir guvohi bo'lyapmizki, mana ko'chalarimiz asfaltlandi, elektr projektorlari qo'yildi, ko'chalarimiz yorug' bo'ldi. 3 ta masjidimiz faoliyat olib boradi, eshigi ochiq, hamma ozod bemalol kelib ketadi. Mana ko'chalarimiz kechasiga yorug', namozxonlarimiz bemalol kelib ketishyapti. Obodonchilik ishlari juda ko'p bo'lyapti, bo'lib o'tyapti, davom etyapti, Xudoga shukr. Mana shu mahallamizda mana hozir Nobod mahallasining o'zida hamqishloqlarimiz tomonidan, mahallamiz aholi tomonidan ko'p saxovatpesha yigitlar, hamqishloqlarimiz, Rossiyadan kelgan pul tashlaganlar, shularning hissasi bilan juda katta hissa qo'shdilar. Yana Xudo xolasa, hozir bu yilga 2022-yilga yana 3-4 ta ko'chamizni Xudo xolasa asfalt qilamiz. Asfalt qilishda mahalla aktivlari, mahalla ahli nihoyatda yaxshi qatnashdi. Ko'chalarda preslab, shagalposh qilib, uni trambovka qilib tayyorladik. Rossiyadagi sohibkorlarning ko'magida katta miqdorda pul o'tkazildi. Shu asfalt olib kelib, shu asfalt po'sh qildik. Obodonchilik ishlarimizga mana mahallalarimizda katta obodonchiliklar qilganmiz, mana yo'llarimizda asfaltlarni qilganmiz. Bu hammamiz shu xalqimizni inoqligi, ittifoqligi, qancha inoq ittifoq bo'lib birdamlikda nima qilsak, ishlarimiz yana yurishaveradi, yana oldinga harakat qilib ketaveramiz.
mana shu mahallani qilgan ehsonlarni Alloh dargohida qabul qilsin. Yangi bir xayrli ishlarga ham hissalarimiz qo'shilib boraversa, mahalla yurt obod bo'laveradi-da. Xudo xolasa, Xudo xolasa. Mana shu bir islomiy hikmatda aytiladiki, vatanni sevmoq iymondandir. Haqiqatan ham har bir iymonli inson vatanni sevadi. Chunki vatan qayer? Tug'ilib o'sgan yerimiz, kindi qonimiz to'kilgan yer vatan. Mana shu garchi mana shu bizning yigitlar, akalar, ukalar o'sha muhojiratda yurgan bo'lsalar ham, mana bu vatanni unutganlari yo'q. Mana bu xayriy ehson qilishyapti. Mana qaysi niyatda, qaysi maqsadda yaxshi diniy dunyoviy orzu niyatlariga Parvardigorning o'zi yetkazsin. Xudo xolsa inshaalloh hammamiz birgalashib mana shu vatanimizni obod qilamiz. Vaqti ki masalan ما یک راهی را عبور میکنیم، یک مکتبی را میسازیم، یک بیماری را یاردم میکنیم که شفا گیرد، یعنی درست شود. میدونید تمام این عمل ها در نامه اموال ما نوشته می شود. نه اینکه در نامه اموال ما، در نامه تاریخ نیست، با خطهای زرحلین ثبت می گردد. تو میتونیم نیکی کردن در کار، چون که معنی زندگی هم همین نیکی و نکوکاری است. خود قضاوت کنید عمر ما چقدر است که با ما اون را مثلا صرف کارهای بیهوده میکنیم. مثلا همه نمیتواند که راه بنیاد کند، همه نمیتواند که مثلا به یک بیچاره سرپناه خریداری کند. اقلا گپی بد نزنیم، اقلا وقتی که سلام علیک میکنیم تبسم کنیم تا مردم بگویند که هنوز هم سایه خداوند در روی زمین است، هنوز هم مردمان با هم دیگر میروبانند. آزاد مسئول دهه لکان شهر اسفره